Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, siz Minor TV kanalini tomosha qilyapsiz. Kunning eng muhim yangiliklari Minor TV kanalida. Jambulda halokatga uchragan avtobusda O'zbekiston fuqarolari bo'lgan. Rossiyada muzlab qolgan o'zbekistonlik yigitning skeleti topildi. Xorazmda sug'urta markazi rahbari 10 ming dollar miqdorida pora olayotganda qo'lga tushdi. Qatirchi tumanida kollej direktoriga 400 dollar berishga undagan shaxs qo'lga olindi. O'zbekistonda xalqni qiynayotgan tashkilotlar qaysi? O'zbekiston musulmonlari idorasi Allohga shirk bo'lgan amallar davom etayotgandan tashvish bildirdi. Assalomu alaykum. Natijasi zo'r. Ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir men sizga hozir yana joydan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat. Sud ishi boshlaganman. Omoshovdagi hech ikkilamasi olaveringlar. Foydasi bor. Jambulda halok bo'lganlarning barchasi O'zbekiston fuqarolari, Qozog'iston prezidenti. Qordaydagi trassada yirik yo'l transport hodisasi ro'y berdi va O'zbekiston fuqarolari bo'lgan 11 kishi halok bo'ldi. Jarohatlanganlar ko'p. Marhumlarning yaqinlariga hamdardlik bildiraman. O'zbekiston Respublikasi prezidentiga telegramma yubordim. Yo'llarimizdagi vaziyat xavotirli. Bu haqda Ichki ishlar vazirligidagi yig'ilishda ham gapirgandim. Hukumatga kechiktirib bo'lmas choralarni ko'rish haqida topshiriq berdim degan Qozog'iston prezidenti Twitterdagi rasmiy sahifasida. 20-aprel kuni tongda mahalliy vaqt bilan soat 5:00 Qozog'iston janubidagi Jambul oblasti Qorday tumani hududida Olmaota-Toshkent trassasining 181-kilometrida Van Hul rusumli yo'lovchi avtobusi ishtirokida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Rossiyaga piyoda o'tish vaqtida muzlab qolgan O'zbekiston fuqarosining suyak qoldiqlari topildi. Rossiyaning Orenburg oblastiga qarashli Akbulak posyolkasi yaqinida odam suyagi qoldiqlari topildi. Dastlabki taxminga ko'ra O'zbekiston fuqarosi qishda Qozog'istondan Rossiyaga piyoda o'tish vaqtida muzlab qolib vafot etgan. Marhumning shaxsi murda yonidan topilgan hujjatlar va qo'l telefoni yordamida aniqlangan. Shaxsni tasdiqlovchi pasport 1996-yilda Navoiy viloyatida tug'ilgan Norboyev Sardorga tegishli bo'lgan. Nima uchun marhumdan faqat suyak qoldiqlari qolgani sababi hozircha ma'lum emas. Xorazmda sug'urta markazi rahbari 10 ming dollar miqdorida pora olayotganda qo'lga tushdi. 2019-yil 20-fevralda jinoyat ishlari bo'yicha Xiva tuman sudi binosida ochiq sud majlisida Abdullayevga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Tuman sudining hukmiga ko'ra Abdullayev Kapital sug'urta poytaxt sug'urta markazi rahbari vazifasini bajaruvchi lavozimda ishlab kelayotgan payt firibgarlikka qo'l urgan. 2018-yil sentyabr oyida Xorazm viloyati baliq sanoati uyushmasi tomonidan baliqchilik yetishtirishga ko'l barpo etish uchun yer maydoni ajratilishi bo'yicha o'tkazilgan tender tanlovlarida fuqaro Ahmadovga tegishli mas'uliyat cheklangan jamiyat g'olib chiqqan. Lekin Abdullayev tenderda ko'lni yutib olinishda yordami tekkani, ya'ni ushbu ko'lni Toshkent viloyatida ishlovchi mansabdor shaxs orqali tenderda yutishda va qaror chiqarilishda yordam qilganini aytib, Ahmadovdan pora talab qilgan. 2018-yil 18-dekabr kuni Urganch shahri Amur Temur ko'chasida joylashgan Mash'al nomli umumiy ovqatlanish binosida tamagirlik yo'li bilan so'mga nisbatan qiymati 83 million so'm bo'lgan. 10 ming dollarni qonunga xilof ravishda olgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan jinoyat ustida qo'lga olingan. Xatirchi tumanida kollej direktoriga 400 dollar berishga undagan shaxs qo'lga olindi. Alimova 2009-yil sentyabr oyidan Xatirchi tibbiyot kolleji axborot resurs markazi xodimasi vazifasida ishlab kelgan. U fuqaro Malikova bilan tanishib, Xatirchi tibbiyot kolleji shartnomaviy ta'lim bo'limiga o'qishga kirish niyati borligini aniqlab, o'zini unga Xatirchi tibbiyot kollejida yuqori mansabda ishlovchi shaxs sifatida ko'rsatgan.
Alim va Malikovaga bir nechta nomzodlarni kollej direktori bilan kelishib, shartnomaviy ta'lim bo'limiga o'qishga joylashtirib qo'yganligi haqidagi yolg'on ma'lumotlarni aytib, kollej direktoriga 400 AQSh dollarini berishga undagan. Alim va 2019 yil 16 yanvar kuni 19:50larda Xatirchi tumani hokimligi binosi yonida undan 400 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olingan. O'zbekistonda xalqni ayovsiz qiynayotgan tashkilotlar qaysi? Xalq so'zi saytining yozishicha, O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasiga joriy yilning 1-choragida iste'molchilardan jami 2645 ta murojaatlar kelib tushgan. Mazkur ariza va shikoyatlarning 2336 tasi, ya'ni 88% ijobiy hal etilishi natijasida iste'molchilar foydasiga jami 1 milliard 700 million so'm yetkazilgan zarar qayta hisob-kitob qilib berilgan. Federatsiya va uning hududiy bo'limlariga fuqarolar tomonidan qilingan murojaatlar sohalar kesimida tahlil qilinganida 26% savdo sohasiga, 13% gaz ta'minot sohasiga, 17% elektr ta'minot sohasiga, 7.8% suv ta'minot sohasiga, 1.5% sog'liqni saqlash sohasiga, 8.3% esa boshqa sohalarga to'g'ri kelishini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston musulmonlar idorasi Buxorodagi ziyoratgohdagi Sher Kamal borasida bayonot berdi. Shu kunlarda Buxoro viloyatining Kogon tumanidagi Bahoddin Naqshband ziyoratgohidagi qurigan daraxtni muqaddas sanab, uni tavof qilish va undan hojatini so'rash kabi Sher Kamallar aks etgan video lavhalar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalayotgani kuzatildi. O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan ziyoratgohlardagi Sher Kamallardan saqlanish borasida aniq ko'rsatma va fatvolar e'lon qilingan. Darhaqiqat islom tavhidga asoslangan din. Alloh taoloning yagonaligiga, barcha yaxshilik va yomonlik faqat uning irodasi bilan bo'lishiga iymon keltirish iymonning asosiy sharti hisoblanadi. Musulmon kishi o'zining iymon e'tiqodiga asosan barcha hojatlarini faqat Alloh taolodan so'rashi va uning o'zigagina ibodat qilishi shart. Bugungi kunda ko'plab ziyoratgohlarda ana shunday bidat va shirk amallariga ko'zingiz tushadi. O yerlardagi narsa va buyumlardan farzand, baxt, boylik va hokazolarni so'rash nodonlik va ulkan gunohdir. Bahoddin Naqshband ziyoratgohidagi qadimiy daraxt ham insonlarning yo'ldan ozishlariga, shirk amallarga qo'l urishlariga sabab bo'lmoqda. Ziyoratga kelganlar o'sha daraxtni silab, yuz-ko'zlarini surtib, atrofini aylanib turli narsalarni so'rashayotgani kuzatilmoqda. Axir allaqachon qurib qolgan bittagina barg chiqarishga ham majol yetmayotgan daraxt insonga qanday qilib foyda keltirishi mumkin? O'zbekiston va Janubiy Koreya prezidentlari rafiqalari bilan birga ikki mamlakat san'at ustalarining konsert dasturida ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Koreya Respublikasi prezidenti Moon Jae-in rafiqalari bilan birga ikki mamlakat san'at ustalarining konsert dasturida ishtirok etdi. Oliy martabali mehmon sharafiga tashkil etilgan ushbu konsertda O'zbekiston san'atkorlari, Koreys madaniyat markazi a'zolari va Janubiy Koreyadan kelgan ijodiy guruhlar qatnashdi. Ma'lumki, mamlakatda 200 mingga yaqin Koreys millatiga mansub fuqarolar yashaydi. Ular mamlakatlar va xalqlarni yanada yaqinlashtirishda katta rol o'ynamoqda. Ertaga Toshkentda Koreys madaniyati va san'ati uyi ochiladi. U Koreys xalqining san'ati merosini saqlash va rivojlantirishga xizmat qiladi. Konsertda o'zbek va koreys milliy kuy-qo'shiqlari ijro etildi. Ularda xalqlar o'rtasidagi do'stlik, madaniy hamkorlik yana bir bor namoyon bo'ldi. O'zbekiston va Janubiy Koreya birinchi xonimlari birgalikda vaqtlarini xush o'tkazishdi. Koreya Respublikasi prezidentining rafiqasiga samimiy mehmondo'stlik ko'rsatildi. O'zbekiston va Janubiy Koreyaning birinchi xonimlari Ziroat Mirziyoyeva va Kim Jon Suk 19 aprel kuni qator ijtimoiy va madaniy muassasalar bilan tanishdilar.